Quvon Saparov. Karvak tirik baliq. Adres tushuntirib a? Bo'lamiz buni. Karvak tirik baliq. Adres tushuntir. Tumani, Aha. Barishindagi yo'lini metan заправка ozoda non ish qilib, ina yo'lning usti. Ina taxtakon ham shu yerda. Taxtakon bu shunda. Tirik baliq. Tirik baliq. Baliqlar ko'rishingiz mumkin, yurtdoshlar. Yani yosh vaqti ko'pincha yosh bolalar maqtanib uyda jo'ralamiz. O'ya bo'yatir. Mana o'ya tushib deb chiqarishdagi yerdan bu gap qisqasi. Ajoyib. Молодец. Quvon Saparov aytgan eding, hurmatli kuzatuvchilar. Karvakning местный baliqlari keldinglar. Oq baliq, sazan, пёстрый. Bu yerda с собой ko'rib beradilar. Bemalol kelib, заказ berib olishingiz mumkin. Bu taraf Drujbadan kelishda o'ng qo'lda. Bu tarafimiz Xazariston kelaverishda chap qo'lda bo'ladi, xudo xolasa. Kuzatib turaveramiz. Alavan ishkindan bo'lsam. Assalomu alaykum. Ina. Xudo xolasa ina bu yerda ne tashkil etyaptilar. O'tirib yeyish mumkin bo'ladi bu yerda. To'g'ri ina. Bu yerda Subwayga yetdimi xudo xolasa. Молодец. Zafar! Zafar! Zafar baholar bilan tanishtirib bersang. Shuni hozir aytib o'tdi-da, ya'ni festivalni 35 ta deymi? Xom 35 so'm. Shunda arzon axir, normal hozir baho. Yana 45 so'm. Ko'rib bersa festival 45 ta turibdilar. Aha. Buna qarasang o'ynab turishadi, ey. Oq baliq ne? Oq baliq. Oq baliq bitsa, Oq baliqlarga 26, 27, 25 razmeri bor dedi. Aha. katta kichikligini qarab. Katta Pulini ayt. Puli shu 35 va sredniy ko'rib turgan. Ko'rib berganing ha? Sazanni. Sazanlar 60 so'mdan. Молодец. Esa basibami? So'llatib, Temiri ko'rar qanim buni endi axir. qani yeb mazasini ko'rali qani buni. Mo'ljal Taxtakon. Ro'parasida Karvaking местный baliqlari yana xudo xolasa kelaverasizlar. Telefon qilasizlar. O'shada nomerlari bor. Hozir nomerlarni ham qo'yib o'tamiz. 99 850 716 46 16. Bemalol telefon qilaverasizlar. Yarim soat oldin, 1 soat oldin telefon qilsangizlar, tayyorlab qo'yadilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.